Axborot texnologiyalari asrida yashayapmiz. U kirib bormagan soha qolmadi hisob. Ovqatlanishimizdan tortib ko'chada manzilga yetib borishimizgacha turli dasturlarga murojaat qilyapmiz. Quvonarlisi bugun bu kabi programmalarni o'zbek yoshlari ham yaratmoqda. IT-chi, kibersportchi 17 yoshli Maqsadbek Fayzullayev top 300-talikka kiradigan 12 ta xorijiy universitetlarga o'qishga qabul qilinib, umumiy hisobda 312 ming dollar grant mablag'ini ham qo'lga kiritdi. O'tgan yili o'zim uchun juda ham qadrdon bo'lib ketgan akalarim, juda ham ko'plab opalarim xorijning nufuzli universitetlariga qabul qilinishdi. Ular yuqori natijalarga erishganda shunaqangi xursand bo'ldimki va o'zim ham o'yladim, demak, natijaga erishsa bo'ladi. Xorijga universitetga o'qishga kirish bu imkonsiz narsa emas. Amalga oshirsa bo'ladi va o'zim oldimga maqsad qo'ydim. Xudo xohlasa keyingi yil men ham shunaqa natijalarga erishaman. Maqsadbek Fayziyev qabul qilingan 12 ta oliygoh dunyoning top 300 talik reytingiga kiradi. Ularning 5 tasi Amerika Qo'shma Shtatlarida, yana shunchasi Buyuk Britaniyada va bittasi Ispaniyada joylashgan. Qahramonimizning aytishicha, mazkur oliy ta'lim muassasalarining o'quvchiga qo'yadigan alohida talablari mavjud. Bu o'sha baholari o'quvchini undan tashqari o'qituvchidan tavsiyanomalar so'rashadi va o'qituvchilardan tashqari qayerdadir ishlagan bo'lsa yoki xalqaro dasturlarda qatnashgan bo'lishi mumkin va mana shu dasturlarning rahbarlari ham o'quvchiga tavsiyanoma yozib berishlari mumkin va undan tashqari o'quvchining test natijalari ham inobatga olinadi. Xalqaro test natijalari, masalan, IELTS va SAT kabi imtihon natijalari bor. Men topshirgan universitetlarning ba'zilarida matematikadan imtihon bor va bu imtihon grant miqdorini aniqlash uchun o'tkaziladi. Maqsadbek bu natijaga erishgunga qadar hech qanday o'quv kursiga bormagan va o'zi o'rganganini aytdi. U yuqorida qayd etilgan universitetlarga kira olishiga ishongan. Ayni paytda Maqsadbek dars mashg'ulotlaridan so'ng turli loyihalar ustida ishlamoqda. Oddiy maktab o'quvchilariga yordam berishni maqsad qildim, chunki iqtidorli yoshlar juda ham ko'p, nafaqat prezident maktabda, butun O'zbekistonda iqtidorli yoshlar juda ko'p va ular bemalol xorijning nufuzli universitetlariga qabul qilina olishadi va mana shu jarayonni osonlashtirish uchun oddiy maktab o'quvchilariga qo'llanma ishlab chiqishni boshladim. Umuman bu qo'llanmani ishlab chiqishda hozirda xorijda ta'lim olayotgan o'quvchilar ham ishlashmoqda. Undan tashqari o'zim bilan birga sinfdoshlarim ham ishlab chiqmoqdamiz. Bu qo'llanma nima uchun? Bu qo'llanma oddiy maktab o'quvchilarini xorijiy universitetlarga qanday hujjat topshirishni o'rganishlari uchun. Chunki asosiy jarayon bu hujjat topshirish va inshoalarni yozish. Qahramonimizning yana bir orzusi dunyoning top 30 taligiga kirgan The New York University va University of Washington oliy ta'lim muassasalarida ham tahsil olmoqchi. Universitetlar ro'yxati kechagina 12 taga ko'paydi va dunyoning top 10 taligiga kiradigan 7-chi o'rindagi Washington universitetidan javob xatini qabul qildim va ular meni o'qishga qabul qilishdi. Ayni paytda Maqsadbek o'yin sohasida emas, balki axborot texnologiyalari sohasida IT o'quv markazlari ochmoqchi. Mening ham eng asosiy maqsadlarimdan biri bu O'zbekistonda gigant IT kompaniyaga asos solish. Mana shu narsaga erishsa bo'ladi va qolgan davlatdagi o'sha kompaniya xodimlari, umuman rahbarlari ko'rib qo'ysinki, O'zbekistonda ham shunaqa narsa yaratsa bo'ladi. Maqsadbekning erishmoqchi bo'lgan maqsadlari aniq. Biz ham unga kelajakda ana shu orzularga yetishishiga ishonamiz. Iroda Valijonova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.